eng katta vazifa o'zimizni ongimiz o'zgaryapti biz yashashga boshqacha harakat qilyapmiz faqat shu yettidan yetmish yasharimiz egilib paxta ekib egilib paxta yig'ib manfaatimizni eng kolxoz sovxoz direktori juda yoqsa bir nima deydi skladda yotgan gilamni berardi qarsak olib rahmat deyardi lekin manfaat ko'rganimiz yo'q man mana shu jonajon vatanimizni eng quy pog'onasidan katta mana shu xudoga shukur xalqim ishongan lavozimda ishlab kelyapman man buni bilaman mana hamma sohamizda sekin sekin islohot bo'lyapti salginagina dehqonni sharoitini yaxshiladik tannarxni paxtani ham g'allada ko'paytirdik mana hozir dalalarda hech kim g'allaga suv ber demayaptiku suvchini orqasidan birov yurgani yo'qu nimaga manfaat ishlayapti <audible> odamlar shu qilgan mehnatiga <audible> yarasha daromad topyapti nima degani bu agar <audible> shu <San> iqtisodiyotni <audible> <San> erkinlashtirib <audible> mehnatga yarasha har bir sohaga agar xalqimizga manfaatini yetkazsak bizdagi uddaburon buyuk mehnatkash xalq hech qayerda yo'q